1 martgacha, ya'ni ish haftani oxirigacha do'konimizga kelib, xohlagan kiyimingizni o'zini yozilgan bahosini 3 oy muddatda bo'lib to'lara olsangizlar bo'ladi. Masalan, shu do'konimizda turgan shu dvoykamiz 270 ming so'mdan. Shuni o'zini hech qanday foiz ustamalasiz 270 ming so'mni 3 oyga 90 ming so'mdan bo'lib to'lasangizlar bo'ladi. Oldindan hech qanday to'lov bo'lmaydi, keyingi oydan to'lab boshlaysizlar. Faqat birdan shartimiz sizni aytgan xaridingiz 1 millionni o'tgan bo'lishi kerak. Bir ko'ylak olasizmi, 10 ko'ylak olasizmi, farqi yo'q. 1 millionni o'tsa bo'ldi. Birdan pasport bilan kelib, do'g'lab olishlaringiz mumkin. Masalan, shu ko'ylakimiz do'konimizda 550 ming so'mdan turibdi. Shuni siz deng 3 oyga bo'lib to'lara olsangiz bo'ladi. Bu ko'ylaklarimiz ham xo'shroq bo'lib turadi bahor fasli uchun, katta yoshdagi ayollarimiz uchun qulay. Masalan, shu kisalli variantimiz trapezi. Bu do'konimizda 544 ming so'mdan turibdi. Buni ham shu bo'lib to'lara olsangizlar bo'ladi. Bu dvoykamiz ham xo'shroq, bular jaketli. Bir taraf tigrli tarafini giysangiz ham bo'ladi, однотонный tarafini giysangiz ham bo'ladi. Keyin bu variant ko'ylakimiz ham bahor uchun zo'r. Keyin bu variantlarimiz ham xo'shroq kelgan. Bular do'konimizda 512 ming so'mdan turibdi. Orqalari ham xo'shroq ishlangan. Большой marka razmerlarda kelgan. Keyin bu abayamiz do'konimizda 1,50 ming so'mdan turibdi. Shu abayamizni o'zini 3 oyga deng bo'lib to'lara olsangizlar bo'ladi. Buni ustida shuning xo'shroq abayasi, bezrukavka, uzun ko'ylaki, keyin sharfi bor. Bu Dubai mahsuloti, kачествоsi dimzo'r kelgan. Keyin shuning ko'ylaklarimiz bor, zamokli variant. 480 ming so'mdan turibdi. Buni ham shu 3 oyga bo'lib to'lara olsangizlar bo'ladi. Bular qora, keyin shuning korичневый rasvetkalarda kelgan. Shu ko'ylakimizdan do'konimizda bir dona qolgan. Bu ham 544 ming so'mdan turibdi. 5XL razmeri qolgan. Xo'shroq kelgan bu ko'ylakimiz. Pekin fabrichniy mahsulot, ruchnoy tikilgan aldilari. Kачествоsi dimzo'r kelgan. Bu bambuk ko'ylakimiz ham xo'shroq bo'lib turadi. 8-martda apalaringizga, qaynonalaringizga, yaqinlaringizga sovg'a etsangizlar bo'ladi. Bular 555 ming so'mdan turibdi. Keyin shu Dubai ko'ylakimizdan bundan faqat 4XL razmeri qolgan. Narxi 768 ming so'mdan turibdi. Bu bambuk ko'ylakimizning rasvetkalari. Keyin bu ko'ylakimiz ham dimzo'r. Bunlar razmerlari bor. 410 ming so'mdan do'konimizda turibdi. Shuning stretch material, bellarinda shuning tasmalari bilan kisali variant. Keyin bu ko'ylakimiz ham xo'shroq kelib, ko'pchilikning ko'nglidan joy olgan ko'ylakimiz. Yenglari shuning xo'shroq etib ishlangan. Bo'yi uzun, trapez pastlaridan valalla qo'yilib ishlangan. Bu narxi 570 ming so'mdan. Bu faqat shuning rangda kelgan. Yo'q, qora, keyin shuning rangda kelgan. Keyin bu velur ko'ylaklarimiz bor. Bularning rasvetkalari bor. Bular naturalka. Bular ham naturalka. Bular do'konimizda 277 ming so'mdan birgi modelimiz. Bular modelina qarab pullari o'zgaradi. Bu modelimiz do'konimizda 330 ming so'mdan turibdi. Shuning xo'shroq ko'proq ko'ylakimiz keldi. Bahor fasli uchun opalarimizga, qaynonalarimizga sovg'a etsak, dimzo'r variant. Ko'proq materialni bilasizlar, dimzo'r bo'lib turadi. Buzdek qinatib 880 ming so'mdan turibdi. Original narsa, aldilari ruchnoy tikilgan. Buni shuning korичневый rangi bor, keyin shuning ko'k rangi bor. Ikki rangi ham xo'shroq kelgan, steshka rangi. Keyin shuning variant velur ko'ylaklarimiz bor. Bular do'konimizda 352 ming so'mdan turibdi. Buni shuning qora, keyin korичневый ranglari bor. Bu xo'shroq model, bularning ham razmerlari bor. Keyin shu variant velur ko'ylakimiz ham bular ham xo'shroq bo'lib turadi. Bo'yi fransuskiy длина turadi. Ataklari klien etib ishlangan. Bu faqat shuning qora rasvetkada kelgan. Bu ko'ylakimizning narxi do'konimizda 410 ming so'mdan turibdi. Veluri original velur, o'tirib qolmaydi. Keyin shu variant plashimiz ko'pchilik yoqqan bogati bo'lib turadi. Bahor fasli uchun ko'p klientlarimiz so'rab turibdi. Bu 528 ming so'mdan turibdi. Buni korичневый, keyin qora rasvetkalari bor. Keyin shuning variant naturalka ko'ylaklarimiz ham bor. Bu hammasi naturalka ko'ylaklarimiz. Naturalkalardan vыборlarimiz ko'p. Do'konimizga kelib, xohlagan narsangizni 3 oyga o'zini yozilgan bahosida bo'lib to'lara xarid
xarid etib olib ketsangiz bo'ladi. 1 milliondan o'tsa doğulab beramiz. Birgina pasport bilan kelib, doğulab olib ketishlaringiz mumkin. Bu aksiya